Ustoz shogirdlariga aqidadan dars berardi. Hatto payg'ambar alayhisolatu vasallam sahobalarga qanday e'tiqoddan dars berib, ularning qalblariga iymonni qanday kirgizgan bo'lsalar, shundan namuna olib, u ustoz shogirdlariga tavhid kalimasidan dars berardi. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu deb shuni sharhlab borardi. Shogirdlar ustoziga bir to'ti sovg'a qilishdi. Ustozi to'ti va mushuklarni boqishda yaxshi ko'rardi. To'tisini ko'p yaxshi ko'rdi. Hatto darsga olib kelib yonida o'tirardi. Darsda har kuni kalima-i toyibaning sharhi ketardi. Oxiri to'ti ham kalimani aytadigan bo'lib qoldi. Tinmay tavhid kalimasini takrorlaydigan bo'ldi. Bir kuni shogirdlar kelsa, ustoz yig'lab o'tiribdi. Nimaga yig'layapsiz desa, mushugim to'timni o'ldirib qo'ydi. Shunga ham yig'layapsizmi ustoz? Undan ham yaxshi to'tini biz sizga olib beramiz. Men unga yig'lamayapman dedilar. Qachon mushuk to'tiga hujum qilganda, doim tavhid kalimasini takrorlaydigan to'ti biron marta ham kalimani ayta olmadi. Faqat qichqirdi, baqirdi, joni uzilguncha. Bilasizlarmi nima uchun? Chunki u to'ti kalimani faqat tilda aytardi-da, qalban his qilmas edi uni, qalban bilmas edi. Shuning uchun o'lim kelganda kalimani aytishni unutib qo'ydi. Men ham o'zimdan qo'rqayapman. Biz ham o'zimizdan qo'rqayapmiz. Butun dunyo, butun umrimiz davomida, hayotimiz davomida musulmon bo'ldik, ammo musulmonchiligimiz faqat tilimizda bo'lgan bo'lsa-yu, o'lim kelganda to'tiga o'xshab kalimani esdan chiqarib qo'ysak, holimiz nima bo'ladi? Shogirdlar ham yig'lashdi. Kalima-i toyibaning mas'uliyatidan qo'rqishib, unga sodiq bo'la olamizmi? Unga vafo qila olamizmi? Umrimizning oxirgi damini, oxirgi nafasini, jonimizni o'sha puf deb chiqadigan qismini shu kalima bilan chiqara olamizmi yo'qmi, shu haqida o'ylab shogirdlari ham yig'lashdi. Ha, shunday birodarlar. Agar u kalima, ya'ni musulmonchilik hayot davomida tilda bo'lgan bo'lsa, inson oxirida to'tiga o'xshab qolishi mumkin. O'lim kelganda qo'rqib kalimani esdan chiqarib qo'yishi mumkin. Shuning uchun musulmonchilik kalimasi butun bizning vujudimizga, ruhimizga singishi kerak ekan.